Assalomu alaykum, hurmatli do'ra qatnashchilari. Ustozimizni xonadondoshim yaxshi yurakan. Ustozimizni Aqtub bilan tabriklaymiz. Shezodbekni farzand bilan tabriklaymiz. Hammani uyinda shunday yaxshi kunlar to'ylab olaversin. Talablar abinavon. Ustozimiz ittimomiz talabi abinavon soyil. Dunyo deyin yo'li. Dunyo deyin yo'li ne'matdir farzand. Farzand yurur jonu dilinga payva. Ota ona umrida muddo farzand. Ota ona umrida muddo farzand. Qorg'on chog'ingda o'roqlama farzand. Farzand yurur jonu dilinga payvan. Soyi durmak bo'lmas, soyi yatur men kim o'qmas. Bim kimdi suna Bora bora rakiyat kadriyim yiyin kabım vay kimdi suna bir kum otmayı dur bitip bir ukut maydur bitib bergan kitob bim kimdi sun Hajda mundoq meni ko'rgan azob bim kimdi suna Hajda mundoq meni tortgan azob kimdi suna Sidin kichib oshno sidin kichib begonalarga yot yot
olmayı küllerdi uçun ey şaşkatare. Let's see.